Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Mana shu T28 dedingizmi? Mana shu T28 traktorimiz sotilar ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, mana bir qator hozir ko'rsatamiz. Nima nimasi bor endi buni? Qo'shimcha balonlar. Qo'shimcha ikkita balon bor. Bonusiga. Mana osma kultivatsiyalar. Osma kultivatsiya, bu ham qo'shib beriladi. Yana nima? Mana holati. Yuradi, ha? Yuradi. Starter kammi bunga? Starter. Bitta starteri yo'q ekan. Starterni shunday qo'yasiz, akkumulyatorlar yangi. Starterni shunday qo'yib, bittada yonadi deyapti. Yurib turgan traktor ekan mana. Qiziqqanlar bo'lsa, nomerni hozir qoldiramiz. Qolgan ma'lumotni o'zlaringiz gaplashib, narxini ham kelishasizlar. Dokumentlari ham bor. Dokumentlari hamma yoq joyda. Joy ana. Ana do'stlar, dokumentlari ham bor ekan mana. Muammo yo'q deyapti dokumentda. Bu yilga texas motorasham. Bu yilga texas motoram bor. Vo mana. Ana do'stlar. Ha, balonlari bor aytdi. Ikkita zapas balonlari ham bor. Akkumulyatorni ham ko'rsatamiz mana. Akkumulyator yangi turibdi joyida. Mana do'stlar, traktorimiz holati. Bu balonlari ham o'rta holat mana. Nomer deyating endi. Narxini endi kelishamiz deyishyaptilar. Hozir etmaydi yashayapti. Mana faralarni ko'ryapsizmi? Deal. Chotka oladi-da kechqurun. Nomerni ayting. Nima? 90 li. 85. 351 58 ga telefon qilib, qolgan ma'lumotlarni olasizlar va narxini ham kelishasizlar. Minadigan odam bo'lsa sotiladi. Ha. Idealni oladiganlar minib qiziqib qarab yuradiganlar endi telefon qilsin. Bekordan bekorga telefon qilishmasin deyapdilar. Metallon zapchastka minadiganlar. Ha. Metallonga ko'ngillari bo'lmayapti. O'zlari ashi yoshligidan minib katta bo'lib shuni ichida yurgan odam. Dokumentlar o'zlarining nomida. Manzil Farg'ona viloyat Oltariq tumani Bo'rvoli qishlog'ida. Rahmat hammalaringizga.